Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va albatta like tugmasini bosib, marhamat tomosha qiling. 6 ta bojxona posti yopildi. Bojxona tartib tamoyillarini soddalashtirish va davlat bojxona xizmati organlari tashkiliy tuzilmasini yanada takomillashtirish to'g'risidagi prezident farmoni bilan ayrim hududlarda bojxona postlari tugatildi. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi Naymanko'l temir yo'l chegara bojxona posti, Qashqadaryo viloyati Qarshi Toratev bojxona posti, Qarshi temir yo'l chegara bojxona posti, Surxondaryo viloyati Amuzang chegara bojxona posti, Farg'ona viloyati Besharix temir yo'l chegara bojxona posti, O'qchi chegara bojxona posti. 2021 yil 1 oktyabrdan elektron bojxona yuk deklaratsiyalarini masofaviy rasmiylashtiriladi. Manba Sof.uz. Videomiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.